Assalomu alaykum. Bizda mana 60 kvadrat termotravertin toshlarimiz ketyapti. Bu qolgan toshimiz kafening kilesi bilan. Termotravertinimiz devor tanlamaydi. Qanaqa devor bo'lsa ham, xom g'isht, pishiq g'isht bo'lsa ham, peskoblok bo'lsa ham ketaveradi kafening kile bilan. 10 yilgacha garantiya beryapmiz. Hamma yo'g'ini o'zimiz olamiz. Usta haqqi, tosh, kafening kile. Sizlardan ustani obedini berasizlar. Keyin qo'yib bersanglar bo'ldi. Dostavkasi O'sh shahri bo'yicha bесплатный. Qolgan joylarga gaplashamiz. Toshlarimiz ko'rsanglar. 3D varianti. Orqasi 3 cm po'kay bo'ladi. Xohlasanglar reka to'qib turib, reka bilan ursanglar ham bo'ladi. Bunimiz to'kilga. O'zining tabiiy rangi shunaqa. Bular tepaga ko'rsanglar bo'ladi. Utupleni shumizolyatsiya qiladi. 10 yilgacha garantiya beramiz.